Siz zombi sözünü eşitganingizda xayolingizda bu bolalarni qo'rqitadigan filmlardagi xunuk, qo'rqinchlik odam qiyofasi shakllanadi. Shunday emasmi? Aslida bu so'z qayerdan kelib chiqqan? Zombi aslida kim bo'lgan edi? Tarixga murojaat qilamiz. Rostakam tarixga. Kofirlar yozib bergan tarixga emas. Musulmonlarning chinakam tarixiga. Bu odam aslida Braziliyadagi Islom davlatining rahnamosi. Musulmonlarning dov yurak amiri, xalaskor va qahramon. U o'zining dov yurakligi va jasoratli ekanligi sabab qora dov yurak deya nom bilan atalgan. U asli afrikalik bo'lib, portugallar Braziliya yerlariga hujum uyushtiradi. Shu qatori esa musulmonlar istiqomat qiladigan g'arbiy Afrika yerlariga ham hujumlar uyushtiriladi. Ularning ko'pi asir olinib, ko'pchiligi kofirlar tomonidan qatl etiladi. Asir olingan musulmonlar esa xristian diniga o'tishlikka majbur qilinadi. Bu voqealar 1539-yillarda sodir bo'ladi. Ushbu davrda Afrikadagi habashlar asir olinib, qulga aylantirilgan. Zombi ayni shu davrlarda musulmonlarning xalaskori sifatida porlaydi. Ya'ni 1775-yili qahramon zombi yetishib chiqadi va odamlarni haq dinga chorlab, nasroniylar qo'lida asir, qul bo'lib yurgan dindoshlarini ozod qiladi. Va o'z atrofiga mohir va aqllik odamlarni to'plab Braziliyada musulmonlar mamlakatiga asos solib, Palmeiras shahrini poytaxt qilib belgilagandan so'ng, musulmonlar davlati barpo etilganligini rasman e'lon qiladi. Va asta-sekinlik bilan musulmonlar yerlari kengaya boshlaydi. Bundan xavotirga tushgan nasroniylar, ya'ni xristianlar, jamlanib musulmonlarga qarshi urush e'lon qiladi. Bu urush bir necha yillar davom etadi. Musulmonlar xalaskori zombi ularning bu hujumlariga yetarlik darajada qarshilik ko'rsatib, ularga og'riqli mag'lubiyat nima ekanligini tottiradi. Nasroniy kofirlar taxminan 50 yil musulmonlarga qarshi to'xtovsiz hujumlar uyushtiradi va biror marta ham g'alabaga erisha olmaydilar. Bu hujumlar yillab davom etgani sabab musulmonlar davlati zaiflasha boshlaydi. Kofirlar musulmonlarni tashqaridan mag'lub eta olmagach ichkaridan dars ketkazishni rejalashtiradi. Natijada xoinlar, sotqinlar va munofiqlar musulmonlar ichida ichki nizo va tartibsizliklar yuzaga keltirgani sabab musulmonlar mag'lubiyatga uchraydi va xalaskor zombi kofirlar tomonidan shahid qilinadi. Portugal askarlari uning jasadini musla qilib, bo'laklarga bo'lib tashlashadi va odamlarga namuna bo'lsin deya ko'rgazma qilib qo'yishadi. La'nat kofirlar musulmonlarni qirg'in qilishni qariyb 20 yil davom ettiradi. Zombining odamlari esa qatl etiladi va qul qilib sotib yuboriladi. Kofirlar zombi ismini tarixdan mutlaqo o'chirib yuborishni va butunlay odamlarni esdan chiqarishni xohlaydi. Buni yaqqol isbotini ular ishlagan filmlar va o'yinlarda ko'rishingiz mumkin. Ularni bunday ishlari ajablanarlik emas, chunki bular bunday ifloslarni avvaldan qilib kelishgan. Ajablanarlisi shundaki, musulmonlar ular chizgan chiziqdan chiqolmasdan, ular yozib bergan tarixni mana bizning tariximiz deb ularga xor bo'lishidir. Ha, musulmonlar tarixda hech bir zamonda hozirgidek xor bo'lmagan. O'zining tarixini unutdi. Tarixda o'tgan qahramonlarini xurlanishiga jim qarab turgani yetmaganday, kofirlar yozib bergan tarixni ha shu bizning tarix ekan deya osongina aldanyapti. Zero tarixini unutganning kelajagi va hoziri yo'qdir.